Hurmatli yurtdoshlar, sizlar kutgan daqiqalar keldi. Mana aksiya qo'yilgan prinsipimiz Surxondaryodan kelgan o'rtog'imiz 2 million залог tashladilar. Prinsip narxiga e'tibor qilamiz o'rtoqlar. O'zbekiston bo'yicha eng arzon prinsip 8 million bo'lib turgan bir davrda 5 million 900 ming so'mdan laboni razmerida 2 metr 2.20 ga 1.30 razmer prinsipimizni mana Surxondaryolik o'rtog'imiz залог beruvdi. Rishotka alohida bo'ladi. Rishotkasi 900 ming so'm alohida bo'ladi. Parkoplari alohida bo'ladi. 5 million 900 lik prinsipimizni Instagramdan bu Amon Trail Instagram sahifamizdan obuna bo'lib, kuzatib kelayotganlar. Qachondan beri kuzatib kelasiz do'stim? 3-4 oydan beri kuzataman. 3-4 oydan beri kuzatib. Oydan beri. Aksiya bo'lishini kutib turuvdingiz. Shunday, shunday. Prinsip ma'qul bo'ldimi? Bo'ldi. Ko'nglingizdagidaymi ekan? Mana bu hujjati 10 kun ichida GAIga borib nomer tepasi bo'ladi. Texpasport olasiz, o'zingiz nomingizga shu spravka qilib berdik. Bo'ldi, bo'ldi. Yaxshi kunlarga, to'ylarga buyursin. Rahmat. Barakasini bersin, salomat bo'ling. Hurmatli yurtdoshlar, mana bir xil bir moslik, ikki moslik prinsiplarimiz tayyorlari ham bor. Zakaz asosida ham tayyorlab beraveramiz. Har xil turda mana molga, chorva mollarga mo'ljallangan baquvvat prinsiplarimiz ham bor. Mana ichi taxta, to'rlik taxtadan qo'yilgan. Qireli ichkarida, qireli tashqarida. Mana 2,5 ga 1,5, ikki mosliklarimiz bor mana. Prinsip ishlab chiqarish manzilimiz Qashqadaryo viloyati Qari shahrida. Hurmatli yurtdoshlar, ko'pchilik qayerda manzil deb Telegramda, nimada, Instagramdan, YouTube sahifamizdan ko'p so'rayapti. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati Qari shahrida mana. Surxondaryodan kelgan ukamizlarga chiroyli qilib dokumentlar bilan topib berdik. Yer qo'rg'ondan kelaverishda mana 8 etajli domning ro'parasida mana avtoskrab servisga kelaverasizlar. Like bosing, boy bo'ling deb qolamiz. Hurmatli yurtdoshlar, tarqatib qo'yamiz. Kimdan kim bizning syomkamiz tarqalishiga o'z hissasini qo'shgan har bitta insonga Ka'batullohni ushlasin deb qolamiz. Tinchlik, sog'likda uchrashguncha e'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Sizga tasmang. Yana mikrofon, ikki mikrofon sizda. Yurma pishirdi, pishiraversin deb aytaman.